Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar. Mana bugun ancha yillik hamkorimiz bo'lgan Baraka Invest Distribution korxonamizga navbatdagi avtomobillarni topshirmoqdamiz. Bu safargilari tanlagan tanlovlari aynan CNG modelidagi tentli avtomobillar bo'ldi. Aka, avvalambor ishinglarga rivoj tilab qolgan holda mijozlarimiz uchun, aka, bir ozgina fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Avvalambor rahmat tabriklar uchun. Fortis Motorga kattakon rahmat aytmoqchimiz. Biz ancha yildan beri ish faoliyat olib kelmoqdamiz. Bu birinchi avtomashinalarimiz emas. Bu kompaniyadan sotib olishimiz. Оперативный hamma narsani hal qilib berishdi. Juda juda kattakon rahmat. Kecha to'lov qildik, bugun mana olib chiqib ketyapmiz. Juda kattakon rahmat. Hammasi Aka. uchun zo'r. Ishonchinglarga rahmat kattakon. Yanada birga ishlash nasib qilsin, akajon. Rahmat. Kimga yana xuddi shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Isuzu: ishonch va sifat.